Agarda siz brauzer ishlatsangiz, ushbu kombinatsiyalar siz ishingizni 2 barobar tezlashtiradi. Bitta saytda ishlab o'tiruvdingiz-ku, lekin uni bilmasdan yopib yubordingizmi? Unda Ctrl-Shift-T knopkasini bosishingiz orqali ushbu sayt yana orqaga qaytadi. Qaysidir saytga kirmoqchi bo'lganingizda uni adresini noto'g'ri yozib qo'ydingizmi? Unda Ctrl-L knopkasi orqali siz ushbu saytni adresini to'g'rilashingiz mumkin. Bitta saytdan tez va oson ma'lumot qidirishni xohlaysizmi? Unda Ctrl-F knopkasini bosib, kalit so'zni kiritadigan bo'lsangiz, ushbu so'z ishtirok etgan joylarni ko'rishingiz mumkin. Internetda sizni hech kim tanimasligi uchun maxfiy rejim kerakmi? Unda Ctrl-Shift-N knopkasini bosishingiz bilan sizda maxfiy rejim ochiladi. Shunchaki yangi vkladka ochish kerak bo'lyaptimi? Unda Ctrl-N knopkasini bossangiz, tepadan plyusni bosib o'tirmasdan yangi brauzer vkladkasini ochishingiz mumkin. Haliyam vkladkalarni almashtirish uchun mishkani vkladkaga olib borib, uni bosib tanlab o'tiribsizmi? Ctrl-Tab knopkasi orqali siz oldinga, Ctrl-Shift-Tab knopkasi orqali orqaga tablarni переключать qilishingiz mumkin. Ctrl-1, 2, 3 va 9 gacha bo'lgan sonlarni bosib, siz vkladkalar bilan tez almashishingiz mumkin. Hozir siz turgan vkladkani tez yopib yubormoqchimisiz? Unda Ctrl-W knopkasini bosishingiz bilan vkladka bir zumda yo'q bo'ladi. Mana shu va bundan qiziqarli kombinatsiyalarni ushbu videoni описаниесida topishingiz mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, uni saqlab qo'ying va menga obuna bo'ling. Oldinda sizni bundanda foydali kontent kutmoqda.